Assalomu alaykum bolajonlar. Sizlar bilan yana biz qiziqarli o'yinlar o'ynashni boshlaymiz. Demak, aqllar o'yini. Tayyormizmi? Ha, 19-shaklda boshladik. Kim birinchi bo'lar ekan? 19-shakl mana bu. Hamda mana bu. Gulyoranoniki biroz qiyinroq. Qani? Ustidan kiritdi. Gulasalda ikkita qoldi. Bitta qoldi va bajarib bo'ldi. Demak, nima olamiz? Demak, bolajonlar bilan xayrlashamizmi? hayır. Xayr bolajonlar.